Assalomu alaykum. Men Ahmedova Nargiza Muzaffarovna, 16 yillik tajribaga ega logoped, neyropsixolog bo'laman. Bugun podkastimizga tajribali 20 yillik bolalar nevropatolog, кандидат наук Jamshid Saidovni taklif qilganmiz va bugungi suhbatimiz mutaxassislar uchun ham, ota-onalar uchun ham, Xudo xohlasa, manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Bu suhbatimiz xalqimiz uchun ham, onajonlar va otalar uchun, O'zbekiston xalqi uchun ancha manfaatli bo'ladi deb o'ylayman. Rahmat e'tiborlar uchun. Hozirgi kunda statistika bo'yicha ko'ryapmiz, bolalarimizda rivojlanishdan kechikishlar ko'payib boryapti. Bu aqliy rivojlanishlar ham, nutqiy rivojlanishlarga ham xos belgilar ko'payyapti. Bilamizki, bunaqa kechikayotgan bolalarda nevrologik holat ko'p holatlarda birga keladi. Qanday nevrologik holatlar bu holatlarga sabab bo'ladi? Ya'ni aqliy rivojlanishdan kechikishligi, nutqiy rivojlanishdan kechikishligi. Birinchi kelib chiqish asosiy omillari, sabablari deb homila ichi infeksiyalari, homiladorlik davridagi embrion naychalarni shakllanish davri bo'ladi. Ya'ni homiladorlikda 3 oylikgacha bo'lgan davrda embrion naychalar shakllanadi. Ya'ni o'sha miya shakllanish davri bo'ladi. O'sha miya shakllanish davrida homiladorlikda qanaqadir ona tomonidan patologiya bo'lsa, yo homilachi infeksiyasi bo'lsa, yo homilador ayoldagi qanaqadir zararli odatlar, yo stress omillari, asosiy faktorlari homiladorlikda rivojlanishdagi qanaqadir patologik omillar birinchi asosiy sabab hisoblanadi. Bundan tashqari, ikkinchi sabab deb tug'ruq davridagi patologik tug'ruq davri jarayonlari, ya'ni tug'ruqda patologiya bilan o'tishi, ya'ni o'sha tug'ilgandagi bolada gipoksik o'zgarishlar. Gipoksik o'zgarish degani nima degani? O'sha tug'ruq vaqtida bolani travma olib tug'ilishi yoki o'sha tug'ruq davrida travmadan keyin bosh miyaga qon qo'yilishlari yoki boshga qon yaxshi bormasligi mana shu eng katta asosiy sabab omillar bo'lib hisoblanadi. Bolalarimizda ЗПР, ЗПРР tashxisi hozir ko'payib boryapti. Ko'p mutaxassislar, nevropatologlarimiz bu tashxisni ko'p qo'yishyapti. Qaysi bolalarimizni rivojlanishini qaysi davrlardan boshlab bu belgilar paydo bo'ladi, kechikishlar, va ota-onalarimiz bolalarimizdagi qaysi belgilarga qarab ular xavotirga tushishligi kerak va mutaxassisga murojaat qilishligi kerak? Ko'pincha nutqni shakllanishi 1,5-2 yoshgacha bo'lgan davrda shakllanish boshlanadi. Albatta 1,5-2 yoshdan keyin agar bolalarimiz gapirmasa, albatta to'g'ri mutaxassisga, nevropatolog yoki logoped, defektologga murojaat qilishlari tavsiya qilinadi. Ko'pincha 1,5-2 yoshdan keyin nutq markazi shakllanishni boshlaydi. Endi uzoq bilan 2 yoshgacha albatta kutiladi. 2 yoshdan keyingi уже davrda to'liq xavotirga tushish asosli hisoblanadi. Albatta to'g'ri mutaxassisga murojaat qilish kerak bo'ladi. Oylik paytlardan, masalan, belgilarni ko'rsatadimi bolalarda kechikishi? Albatta, oylik davrda bolalar nevropatologiyani tashxisi asosiy omil hisoblanadi. Ayniqsa tug'ilgandan keyin bola 2 oylik davrida bolalar nevropatologiga murojaat qilish kerak bo'ladi. Unda nevropatolog o'zini kerakli tekshiruvlarini qiladi. Tekshiruvga asoslanib qanaqadir bolada reflekslarida yo mushak tonuslarida problema bo'ladigan bo'lsa, muammo bo'ladigan bo'lsa, albatta ultratovush tekshiruvi, neyrosonografiya deydi, o'zi tekshiruvga buyuriladi. O'sha neyrosonografik tekshiruvda albatta miyadagi qanaqadir jarayonlar, organik miyada organik buzilishlar bormi yo'qmi, o'sha o'zi tekshiruv asosida aniqlaniladi. Bunda o'sha albatta tor o'sha mutaxassis bolalar nevropatologi nevropatologi D учёт iga qo'yib qo'yadi. Ya'ni bolada qanaqadir gipoksik o'zgarish yo qanaqadir qon qo'yilishdan keyingi holat yo tug'ruq jarayonidan keyingi holatlar deb nevropatolog nazoratiga qo'yib qo'yadi. O'shanda bolada xavf gruppasiga, ya'ni organik zararlanish kasalliklar guruhiga kiritib qo'yadi. Unda albatta o'sha bolada qanaqadir kechikish, aqli ongida kechikishni payqaydi yoki qanaqadir harakat sferasida o'zgarish bo'lishini payqab, nevropatolog tashxisi bilan tor mutaxassislarga, buni o'sha logoped, defektolog, neyropsixologlarga tavsiya qilinadi. Asli bu tashxis, ЗПР tashxisi necha yoshdan boshlab bolalarimizga qo'yiladi? Bu ZPR deyiladi, ya'ni o'zbek tilida aqliy qoloqlik. asosan 2 yoshgacha bo'lgan, 2 yoshgacha kutiladi, 1,5-2 yoshgacha. 2 yoshdan keyin уже ZPR, ya'ni aqliy aqlni pasayishi yoki aqlni orqada qolishi tashxisi qo'yiladi. Endi ko'p ota-onalarimiz bu tashxisni bolalar ko'rishgandan keyin xavotirga tushib qolishadi-da. Bolam bo'ldi, shu tashxis bilan umrbod ketadimi degan tushunchalar bor. Endi soddalashtirib xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak, o'sha ZPR aqlni ongni pasayishi bu juda katta bir mavzu hisoblanadi. Masalan, ZPR tashxisi qo'yilgandan keyin birinchi navbatda bolalar nevropatologiga murojaat qilinadi. Agar yengil turlari bo'lsa, albatta uni elektroensefalografik tekshiruv qilinadi. Ya'ni EEGda miyani ishlash faoliyati qanaqaligini aniqlab beradigan funksional tekshiruv usuli hisoblanadi. EEG tekshiruv qilganda o'sha miyani elektrik aktivligi aniqlanadi. Ayniqsa bolani aqli, ongi, fikrlashiga javob beruvchi markazlar bo'ladi. Bu markazlarga peshona bo'lagi, chakka bo'laklari, ya'ni ko'proq aktiv miya yarim shari, chap chakka yarim shari hisoblanadi. Bundan tashqari o'ng miya bilan chap miyani birlashtirib turuvchi qadoqsimon tana, korpus callosum yoki mazolsiya tela deydi. Uni funksiyasi yoki gipokamp, limbik sistemalar elektroensefalografik tekshiruv usuli asosida aniqlanadi. Agar EEGda qanaqadir qo'pol o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, albatta qo'shimchasiga MRT tekshiruvlari buyuriladi. Bunda agar MRTda tekshiruvda qanaqadir chuqur organik kasalliklar bo'ladigan bo'lsa, bunda albatta ota-ona xavf xavotirga asos bo'ladigan kasallik chiqsa, tezda nevropatologga murojaat qilish kerak. Bizada erta rivojlantirish yo'lga qo'yilgan bolalarni mana 6 oylikdan boshlab biz mashg'ulotlarga olamiz. Erta abilitatsiya ishlari olib borilyapti-da, poliklinikada ham, tibbiyot xodimlari ham shu narsani targ'ib qilishyapti. Endi 6 oylik bolalarimizga, masalan, harakat tayanchida nuqsoni bo'lgan bolalarni erta olamiz 6 oylikdan boshlab. Chunki ularda keyinchalik chaynovida ham, yutinishda muammolar bo'ladi. Endi ba'zi ota-onalarimiz bor, bir tomonlama qarashadi-da. Agar nevropatologga borsa, defektolog logoped mutaxassisini keyinga surishadi. Ba'zi ota-onalarimiz aytishadiki, u hadim dori beriveraman, undan ko'ra mashg'ulotga qo'yaman, mashg'ulotni o'zidan bolani yaxshilab olaman, chiqarib olaman deb o'ylashadi. Bu fikr qanchalik to'g'ri ota-onalarimiz uchun? Bu faqat o'sha birinchi o'rinda, bu yuqorida aytganimdek, agar o'sha ZPR aqli pastlik, o'sha aqldan qoloqlik bo'lgan bolalarda o'sha qo'shimcha paraklinik tekshiruv EEG, MRTga asoslaniladi. Agar yengilroq ZPR ko'rinishidagi bo'lgan bolalarda faqat elektroensefalogramik tekshiruv asosida aniqlanganda o'sha miyada qanaqadir buzilishlar bormi, peshona bo'lagida qanaqadir nezrelisi rivojlanish nuqsoni bormi? Agar bo'ladigan bo'lsa, albatta nevropatolog davolaydi. Bundan tashqari o'sha ZPR bo'lgan bolalarda nutqni kechikishi bo'ladi. Nutqni kechikishida biza o'sha nutq markazini uyg'otadigan, nutq markazini rivojlantiradigan medikamentoz dorini yo medikamentoz davoni nevropatolog yozib beradi. Lekin yana bitta asosiy narsa, bularda nutqqa javob beradigan artikulyar organlar bo'ladi. Ya'ni til, lab, ovoz boylami, yumshoq tanglay, pastki jag'lar albatta ishtirok etadi. Bunda logoped, defektolog, neyropsixologni ko'magi kerak bo'ladi. Biza faqat tor mutaxassislar o'sha ZPR aqliy qoloqlik bolalarni nevropatologni o'zi davo muolajasi samara bermaydi. Albatta hamkorlikda davolash kerak bo'ladi. Shuni tushuntirishimiz kerak, Albatta, albatta. Bunda agar nevropatolog, faqat nevropatolog ZPRni o'sha aqli qoloqli bolani davolashida davo samara bermaydi. Albatta logoped bilan, defektolog bilan, neyropsixolog bilan, endi buni ichiga yana tor mutaxassislar kirib ketaveradi. ABA terapiya, EB terapiya deydi, sensorli integratsiya deydi. Bular hammasi o'sha ZPR bo'lgan tashxisi bo'lgan bolalarga lozim, kerak deb hisoblayman. Chunki hozir noto'g'ri tushuncha borda mutaxassislarning o'rtasida ham. Masalan, ZPR tashxisli bolalarimizga faqatgina mashg'ulotni o'zi yetarli degan tushuncha targ'ib qilinmayapti. Shu endi uni darajasiga qaraladi. Mana birinchi, ikkinchi, uchinchi daraja, yengil darajalari bo'ladi miyada organik buzilishsiz, ya'ni EEG qilganingizda ham yo MRT qilganingizda ham boshda hech qanaqa patologik o'choqlar aniqlanmaydi. Unda albatta logoped yoki defektolog, o'sha logoped yoki defektologni o'zi yetadi deb o'ylayman. Ikkinchi, uchinchi darajalarda MRTda, EEGda qanaqadir zararlanish chiqqanda hamkorlikda davolasak maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman. Bolalar ham vaqtdan yutib qolishadi. Albatta. Pedagogik davo samarasi yaxshi bo'ladi. Pedagogik qarovsiz bolalar borda. Albatta. Faqat ertalabdan kechgacha telefonda o'tirishadi. Keyin oilaviy muhit nosog'lom bo'lganda bolalarda ham shu holat kelib chiqadi. ZPRR, ZPR tashxisli holatlari. U holatda pedagogni o'zini kuchi yetishi mumkin, lekin qanaqadir miyada ichki tomonda organik holatlar yuz berayotgan bo'lsa, albatta nevropatolog xodimlari bizga kerak bo'ladi. Albatta. Yana shunaqa holatlar bo'ladi. Bolalarimizni mashg'ulotga olganimizdan keyin bolalarda o'sish dinamikasi ko'tariladi. Ya'ni bolalar rivojlanishi tezlashib boradi. Lekin ayrim sabablarga ko'ra mana viloyatdan keladigan ota-onalarimiz bor. Ma'lum muddatda ularga tanaffus berishga majbur bo'lamiz. Chunki bolalarimiz uyini sog'inib qoladi, uyga borib kelish kerak bo'ladi yoki qanaqadir oilaviy muhit sababli mashg'ulotlarning orasida uzilish bo'lib qoladi. Shunaqa vaqtda bolalarimizda orqaga qaytish holatlari yoki rivojlanishdan to'xtash holatlari bo'ladi. Aynan shunaqa holatlar qanaqa bolalarimizda kuzatiladi? ZPR tashxisi bu umumiy tashxis hisoblanadi. ZPR tashxisi bilasizki, ko'p nervlik kasalliklarda qo'shilib keladi. Masalan, DCP deydi, bolalar miya falaji deydi. Ular albatta ZPR aqli ongini pasayishi bilan keladi. Bundan tashqari shunaqa genetik kasalliklar bor bizada. Sindrom Williamsa deydi yoki sindrom Angelmana deydi va hokazo, yoki qanaqadir miyada organik chuqur buzilib zo'rayib boruvchi, rivojlanib boruvchi organik kasalliklar, leukodistrofiya kasalliklari ham xuddi o'sha ZPR fonida keladi. Ko'pincha bizni davo samarasi ham, sizlar shug'ullangan logopedik defektdagi mashqlar ham davo samarasi bermaydi. Bunda albatta chuqurroq tekshiruv usullari tavsiya qilinadi. Masalan, o'sha Williamsa deydi yo sindrom Angelmana va hokazo qanaqadir множественный ko'p nuqsonli kasalliklar uchraydi. Bunda albatta birinchi o'rinda bolalar nevropatologi ko'rib tavsiya beradi. Agar qanaqadir bolada genetik xavf sezadigan bo'lsa, albatta genetik tekshiruvlar qilinadi. Yoki qanaqadir bolada chuqur boshqacha nevrologik organik buzilishlar bo'ladigan bo'lsa, MRT tavsiya qiladi. Bundan tashqari u agar MRT yo qo'shimcha tekshiruvlar hammasi toza chiqib, baribir bolada qanaqadir regress bo'ladigan bo'lsa, ZPR tashxisi ko'pincha умственная отсталость deydi, F70 tashxisi. Aqli psixikasini orqada qolishi bilan bo'ladigan jarayon hisoblanadi. Bu ko'proq bolalar psixiatriga murojaat qilinadi. Bundan tashqari eng katta muammo, dolzarb muammolardan hisoblanadigan narsa oilaviy muhit hisoblanadi. Agar oilaviy muhitda tinchlik bo'lmasa, oilaviy muhitda doimiy stress bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir psixoemotsional zo'riqish bo'ladigan bola bo'lsa, na biza bolalar nevropatologi, na siz hech qanaqa yordam bera olmaysiz. Birinchi o'rinda oilaviy muhitni to'g'rilash kerak bo'ladi deb hisoblayman. Juda ham to'g'ri gapirdingiz. Eng ko'p savol ham shu haqda bo'ladi ota-onalardan. Bola yaxshi tug'ilgan, hech qanday organik muammolar yo'q bo'ladi, lekin bola qanaqadir qo'rquv oldi, stress oldi yoki keyingi farzand tug'ildi, bolada nutq rivojlanishi orqada qolishni boshladi hamda bolaning emotsional xulq-atvorida o'zgarishlar paydo bo'ldi. Shunaqa holatlar ham kuzatiladi. Shu qanchalik haqiqatga yaqin? Bu meni hayotiy tajribamda juda ham ko'p bo'lgan. Ayniqsa birinchi tug'ilgan farzandga ota-ona juda ham ko'p mehr beradi, juda ko'p vaqtini ajratadi. Mana o'sha bola vaqti-vaqti bilan 3 yosh, 4 yoshga kirgandan keyin birdan ikkinchi farzand tug'ilib qoladida. Bu katta farzand esdan chiqib ketib qoladi ota-ona. Bu kichkina tug'ilgan bolaga ko'proq mehr e'tibor beriladi. Endi bu muntazam o'sha narsani qabul qilib yurganki kerakli mehrni. Bunda острый reaksiya na stress holati, ya'ni kuchli stress, psixogen stress holatiga tushadi. Bunda nima yuzaga keladi? Bunda mutizm, ya'ni umuman muloqot qilish bo'lmaydi, gapirish bo'lmaydi yoki qanaqadir isterik holatlar yuzaga keladi. Ya'ni isterический nevroz yoki isterik sudorga holatlari yuzaga keladi. Chunki bolani umumiy psixologik buzilishlari yuzaga keladi. Bunaqa holatda ham nevropatolog ko'rigidan o'tkazishligi kerak, Nevropatolog ham psixolog. Endi albatta birinchi o'rinda psixolog, endi hamkorligida, ya'ni konsilium orqali kelib chiqish sababi bartaraf qilinadi. Agar miyada qanaqadir organik buzilishi aniqlansa, nevropatolog umumiy tinchlantiruvchi va hokazo dori preparatlarini yozib beradi. Defektolog, neyropsixolog bilan hamkorlikda davolanadi. Baribir oilaviy muhit birinchi o'rinda bo'ladi deb hisoblayman. Hozir man tinchlantiruvchi dorilar deganingizga esimga tushib ketdi. Ko'p shu tinchlantiruvchi dorilarimizda shunaqa gap bor, bolani o'sishini, miyasini rivojlanishini orqada qoldiradi degan gaplar yuradi. Endi qaysi tinchlantiruvchi dorini berishiga bog'liq. Masalan, psixotrop gruppasiga kiruvchi dorilar, endi bular ko'pincha qanaqadir bolada psixik o'zgarish bo'lgan, sensor buzilishlar bilan, psixomotor qo'zg'alishlar bilan, xulqini o'zgarishi bilan bo'ladigan chuqur psixik kasalliklarga, o'tkir psixik kasalliklarga psixotrop dorilar bermasdan iloji yo'q. Iloji yo'q. Masalan, ZPR deydi, o'sha ZPR yoki SDVG, sindrom defitsit внимания giperaktivность bo'lgan bolalarda bor, bizani tinchlantiruvchi dorilar bor. Hech qanaqa organizmga tobelik yo kumulyatsiya, ya'ni organizmga yig'ilib qoluvchi xususiyati yo zararli ta'siri bo'lmaydi. Hozirgi kecha kunduzda meditsina juda rivojlangan, shunaqa preparatlar bor, tobelik chaqirmaydi. Eng asosiysi markaziy nerv sistemasi, bosh miyani hech qanaqa zararli, toksik zaharlamaydi deb o'ylayman. Bu baribir bola uchun kerak-da. Agar o'sha ZPRni gipo va giper qo'zg'aluvchanlik turlari bo'ladi. Endi sizga ham keladi. Gipo degani sust, komandalarni juda sekin bajaradiganlari bo'ladi. Misol uchun, ularga ko'proq stimulyatsiya qiladigan dori vositalari kerak bo'ladi. Giper degani bo'ladi, qo'zg'aluvchan shakli bo'ladi. Qo'zg'aluvchan shaklida o'sha kelib chiqish sababi aniqlanadi. Misol uchun, limbik sistemadami o'sha jarayon yo gipokampdami, qayoqda jarayon ketyapti? Sababi, kelib chiqish sababini aniqlab, o'shanga qarshi kurashiladi. Lekin hozir mana bolalarimizda qo'zg'aluvchanlik juda ham oshib ketyapti-da. STVG, SDV tashxislari ko'payib boryapti. Va bu holatlar bolani akademik bilim olishiga ham xalaqit qilyapti. Bu STVG holatlari, SDV holatlari ZPR holatlarini chaqiradimi? Ya'ni bolani aqliy rivojlanishini kechikish holatlarini qanchalik ta'sir ko'rsatadi? ZPR asosiy kasallik bo'lishi mumkin. Lekin SDVG, ya'ni o'sha sindrom defitsit внимания giperaktivность, bu qaysidir kasallikda belgisi hisoblanadi. O'sha aqli qoloq bola bilan SDVGni solishtiradigan bo'lsangiz, SDVG bo'lgan bolalarda, o'sha qo'zg'aluvchan bolalarda birinchi o'rinda aqli, ruhiyati saqlangan holda bo'ladi. Ularni agar yaxshilab anamnezini, kelib chiqish sababini so'rasangiz, oilada juda erka bo'ladi, aytganini qildiradigan, shu muhit nosoz bo'ladi. Chunki bola juda erkalatib yuborishgan, juda taltaytirib yuborishgan bo'ladi. Birinchi faktor hisoblanadi. Ikkinchi faktor, o'sha bolani yaxshilab anamnezini so'rasangiz, ko'p shirinlik ovqatlar, o'sha shirinliklarni o'ta ko'p yeyish ham bolani o'sha qo'zg'alishiga olib keladi. Yoki fast food yo xamirli ovqatlarni o'ta ko'p miqdorda yeyish o'sha bolani qo'zg'alishiga olib keladi. Bundan tashqari ko'p telefon, boshqa gadjet, televizorlar yoki bundan tashqari qanaqadir bolalar nevrozini bitta ko'rinishi ham o'sha SDVG hisoblanadi. Endi SDVG qo'zg'aluvchan bola asosiy kasallik hisoblanmaydi. Qaysidir kasallikda bir belgisi hisoblanadi. Qanaqa terapiya usullari samarali deb hisoblaysiz shunaqa bolalarimizga? Qo'zg'aluvchan bolalarimizga. Qo'zg'aluvchan bolalarga ko'proq birinchi o'rinda ularda misol uchun aqli ongi saqlangan holda bo'ladi. Ularga masalan logoped, defektologni men tavsiya qilmayman. Ko'proq neyropsixologlar bilan sensor integratsiya, sensorni integratsiya degan o'sha terapiyani davom olishini o'tkazsa maqsadga muvofiq bo'ladi deb hisoblayman. To'g'ri, chunki mana o'zimiz ham neyropsixolog sensor integratsiya terapiyalarini olib borganimizdan keyin bolalarimizda ancha o'zgarishlar bo'ladi-da. Chunki bunaqa bolalarimizda nutqiy rivojlanish norma holatida bo'ladi ko'p holatlarda. Bu mana hozir neyropsixolog, sensorli integratsiya, ABA terapiya deydi. Bu hali bizning xalqimizga to'liq yetib kelmagan deb o'ylayman. Endi bu chet ellarda, boshqa davlatlarda juda ham keng yo'lga qo'yilgan. Har bir tumanlarda, ularda, har bir rayonlarda juda ham katta-katta mana shunaqa markazlar, reabilitatsiya markazlari bor. Ya'ni o'sha bolalarni ijtimoiy sog'lom muhitga moslashtiruvchi markazlar hisoblanadi. To'g'ri yo'naltirish, ya'ni tashqi muhitga adaptatsiya qilish, o'sha kommunikatsiya deydi, moslashtirish yo'lga qo'yadigan soha hisoblanadi. Bu endi bizada endi kirib kelgan yangi yo'nalish hisoblanadi, lekin bu isbotlangan meditsinada tasdiqlangan narsa hisoblanadi. To'g'ridan to'g'ri o'sha bolani masalan holatini belgilab, o'sha tor mutaxassis belgilab tashxis qo'ygandan keyin, mana misol uchun siz ko'rasizda bolada qo'zg'aluvchanlikmi yo tormozlanish ko'pmi, o'shanga qarab siz o'sha komandalarni buyurasiz. Masalan, qo'zg'aluvchan bo'ladigan bo'lsa, ortiqcha energiyasini kerakli nimaga ishlatishni tavsiya qilasiz. Menimcha bu endi keyinchalik xalqimizga sekin-sekin yetib boradi deb o'ylayman. Hali bu yangi tushuncha hisoblanadi. Endi iloji boricha mana shu narsa bo'yicha ko'proq o'sha logoped, defektolog, neyropsixolog, abaterapevt, sensorli integratsiya bo'yicha ko'proq ma'lumot berish kerak deb o'ylayman. Ancha ota-onalar tushunib qolishdi bu sohalarni. Bu narsani ko'proq markazda yaxshi tushunishadi. Viloyatlarga borib, san bolangga sensorni integratsiya kerak, abaterapiya kerak desangiz, ular nimaligini, mohiyatini tushunmaydi ham, bilmaydi ham. Chunki gapirmayotgan bolani ota-onasi bizaga murojaat qilishganda bolam gapirsin deb kelishadi, lekin biz aytamiz asosiy muammo bu yerda hozir gapirish emas. Undan oldingi fundamentlarni mustahkamlashimiz kerak. Qo'zg'aluvchanligini bosishimiz kerak, sensor yetishmovchiliklarni to'ldirishimiz kerak. Keyin oxirgi bosqichda logoped mutaxassislarga qo'yamiz deb tushuntiramiz, lekin asosiy ularda talab shunaqa bo'ladi. Bolam gapirsin. Birinchi tushunchalarni oshirganimizdan keyin, tushunishni boshlagandan keyin nutq o'z-o'zidan chiqishni boshlaydi bolalarimizda. Albatta. Va hozirgi muammoli dolzarb mavzularimizdan autizm mavzusi. Tashxislash jarayoni ko'pincha hali to'liq anaqa qilinmayapti, tashxislash jarayoni amalga oshirilmayapti. Shu autizm tashxisini tashxislash uchun qanaqadir ko'riklar yoki tekshiruvlar bormi bizada? O'zimizdan O'zbekistonda. Autizmni o'sha yuqorida aytib o'tganimdek juda bir katta mavzu va juda ham og'riqli mavzu hisoblanadi. Bu aniq qaysi mutaxassis davolashi bo'yicha davo standarti hali to'liq yo'lga qo'yilmagan. Har xil teoriyalar, har xil gipotezalar bor. Kimdir bolalar neyropatologi davolash kerak deydi, kimdir psixiatr davolash kerak deydi, kimdir chiqib logoped bu yoqda men davolayman deydi, defektolog chiqib men davolayman deydi. Umumiy birinchi o'rindagi asosiy narsa tekshiruv usuliga asoslanib bolada autizmning qaysi turi shakllanadi, o'shanga qarab belgilanadi. Tipik, atipik turlarga bo'linadi. Agar tipik turi bo'ladigan bo'lsa, ko'proq bu narsa genetikaga bog'liq bo'ladi yo ko'proq psixiatrический patologiya hisoblanadi. Agar atipik turi bo'ladigan bo'lsa, ko'proq o'sha bosh miyada qanaqadir organik buzilishlar bilan bog'liq bo'lgan patologiya hisoblanadi. Masalan, tipik turida qanaqadir tekshiruv usullari qilsangiz, paraklinik tekshiruv usuli qilasizmi yo MRT yo nimadir tekshiruv qilsangiz ham, ularda hech qanaqa organik zararlanish bo'lmaydi. Demak, albatta ularga genetik tekshiruv buyuriladi yoki bolalar psixiatrga tavsiya qilinadi. Endi atipik turi bo'ladigan bo'lsa, bu ko'proq autizmni o'xshash belgilari bo'ladi bolada. Lekin ularda o'sha anamnezini kelib chiqish sababini yaxshi so'rasangiz, tug'ruqdagi patologiyalar bo'ladi yo tug'ruqdan keyingi qanaqadir kuchli shamollashlar yo qanaqadir nevrologik buzilishlar bilan UZIda yo MRTda yo EEGda qanaqadir organik zararlanishlar bilan keladi. Agar atipik turi bo'lib qanaqadir bolada autopodobniy sindromlar bilan qo'shilib keladigan bo'lsa, bularni davo ehtiyot choralari qilish kerak. Bunda davo samaradorligi 2 yoshgacha bo'lgan davrda yaxshi samara beradi. Davo samara qilganda. Bundan tashqari unda o'sha tor mutaxassislardan tashqari o'sha defektolog, logoped, neyropsixologlar bilan hamkorlikda davolasa, undan ham yaxshi bo'ladi. Agar tipik turi bo'ladigan bo'lsa, bunda bizani ham neyropsixolog, logopedlarni ham davo samarasi juda ham kam bo'ladi. Masalan, sindrom Retta deydi. Qiz bolalarda uchraydi. Bunda albatta agar genga qon topshirsangiz, bunda haqiqatan ham qaysidir genning mutatsiyasi chiqadi. Sindrom Aspergera deydi masalan. Sindrom Aspergera bu atipik autizm hisoblanadi. Ularda aql, ong, salohiyat, intellekt joyida bo'ladi. Qaytanga sog'lom bolalardan ham kuchli bo'ladi. Ular kompyuter programmalash, dasturlash, IT ularga teng keladigani bo'lmaydi. Ayniqsa shaxmatlar o'ynash bo'yicha мировой o'sha chempionlar bo'ladi. Asperger kasallik. Lekin ularda kommunikatsiya, sotsializatsiya, adaptatsiya degan narsa bo'ladi. Ular chiqishib kelisha olmaydi. Misol uchun bolalar bilan o'ynay olmaydi. Ko'proq o'zi yolg'iz qolib, yolg'iz o'tirishni yaxshi ko'radi. Ularga albatta o'sha reabilitatsiya markazlarida neyropsixologlar, o'sha defektolog, logopedlar kerak bo'ladi. Chunki ular o'sha tashqi muhitga moslashtirish kerak bo'ladi. Sindrom Kannera degan autizmni masalan bitta turi bor. Unda juda ham psixik qo'zg'alishlar juda ko'p bo'ladi. Endi yana bitta narsa borki, shunaqa kasallik bor, mana psixiatriyada biz ham psixiatrlar biladi. Детский shizofreniya degan kasallik bor masalan. Детский shizofreniya ham birinchi 2 yosh, 3 yosh bo'lgan davrlarda ham xuddi autizmni belgilarini beradi. Autizm belgilarini beradi. Keyinchalik o'sha miya shakllanib bola o'sgan sari keyin qo'shimcha shikoyatlar yana qo'shilib kelgan sari undan keyin o'sha bolada детский shizofreniya aniqlanadi bolalarda. Endi shunaqa holatlar ko'p bo'ladi, noto'g'ri tashxislanishi bo'ladi. Bolani ko'rsangiz xuddi autizm belgilarini beradi. Quloqlarini berkitishi, kommunikatsiya yo'qligi, sensor buzilishlar. Lekin korreksion jarayonlarni olib borganingizda o'zimizdan amaliyot jarayoni juda ham ko'p bo'ldi-da. Bu bolalarimiz to'liq sog'lom bolalar qatoriga qo'shilishdi. U soxta autizm simptomlari hisoblanadi. Автоподобный признак lar deydi, autizm simptomlari bo'ladi. Lekin o'shani siz o'sha ko'proq shu logoped, defektolog, neyropsixologga shug'ullanish davomida chiqib ketishi bu автоподобный sindromlar hisoblanadi. Bunda qanaqadir demak MRTda yo EEGda yo o'sha nevrologik qanaqadir o'zgarish, miyada buzilish bo'lgan. Masalan, kalla ichi bosim oshib ketsa ham bolada mana shunaqa quloqda birinchi quloqni yopishda asosiy sabab sensor buzilish deyiladi, bilasiz. Asosiy ikkita sabab bo'ladi. O'sha giperakuziya deydi. Mana misol uchun biza shovqinni normal qabul qilsak, ular bizadan 10 barobar ko'p qabul qiladida, сразу quloq yopishadi. Giperakuziya holati deyiladi. Yoki kuchli bosh aylanishi bo'ladi. Головокружение deydi. Kuchli bosh aylanishi. Bu ham sensor buzilishga kiradi. O'shanda ham qulog'ini yopadi. Bunda qanaqadir o'sha bosh miyada organik buzilishlar bo'ladi. Bularda albatta лечение davomida davo samarasi yaxshiroq bo'ladi. Demak, bularga kuzatuvga qo'yiladi. Сразу tashxis qo'yilmaydi. Yo'q. Va qanchadir muddatdan keyin bu holatlar qolinsa, keyin to'liq tashxisga kiritiladi bu bolalarimiz. Chunki hozirda ko'pda shunaqa bolalarimiz РАС bilan so'roq, ya'ni под вопрос bilan qo'yishadi. Shug'ullanilgandan keyin sog'lom bolalar qatoriga qo'shilishyapti-da bolalarimiz. Agar siz shug'ullanganingizda davo samara beradigan bo'lsa, bu автоподобный sindromlar deyiladi. Soxta autizm belgilari bo'ladi. Shuning uchun ko'pchilik ota-onalar mani bolamga autizm tashxisi qo'ydi, yaxshi bo'lmaydi. Endi ular birinchi o'rinda bizning ota-onalar internetda kavlaydi, internetdan qaraydi. Autizm desa o'zi autizmga davo yo'q, autizm unaqa. Shunaqa. Lekin uni turini bilish kerak bo'ladi. Autizm tipikmi, atipik turimi? Agar atipik turi bo'lsa, mani praktikamda ham, sizda ham mana 16 yildan beri ishlaydi, sizni hayotiy praktikangizda ham 100% yaxshi bo'lib ketganlar juda ko'p. Ko'pda. Shuning uchun tushkunlikka tushib qolmanglar va internetda o'qimanglar deymiz-da. Mana shu gapni aytaman. Autizm qaysi turligini bilish kerak birinchi. Autizm xuddi anavi gripp, shamollanman deydi-ku, shunaqa bo'lib qoldi-da. Bu katta mavzu hisoblanadi deb o'ylayman. Mana bizda MKB 10 bo'yicha hozir turlarga qarab bo'lganmiz. Kanner, Asperger. Hozir MKB 11 bo'yicha bular darajalarga ajratilyapti. Yengil, o'rta, og'ir. Biza hali bu MKB 11 ga o'tmadik. Yo'q, hozircha o'tgan, hozircha MKB 10 da ishlayapmiz biz. Endi nutqiy rivojlanishlardan kechikish naslga bog'liqmi? Masalan, aytishadi, otasi o'zi kech gapirgan yoki akasida shunaqa nuqson bor. Tog'asi kech gapirgan, shuning uchun kech chiqyapti nutqi deb aytishadi. 99ga 1% hisoblanadi. 1% qanaqadir nasliy moyillik bo'lishi mumkin. 99% holatda unaqa bo'lmaydi. Bizani eng katta xatoyimiz shu hisoblanadi. Ya'ni otasi kechikib gapirgan, bola 5 yashar. Otasi maktab yoshiga borganda maktabda gapiruvdi, maktabga borishdan 1 yil oldin yo 6 yoshda gapirib ketgan, bu ham shunaqa deb kutib qolishadi. Ungacha o'sha nutq markazlari, hamma narsalar shakllanib bo'ladida. Na nevropatolog, na sizni Davo samarangiz yaxshi yordam bermaydi. Bu kechikish juda yomon narsa hisoblanadi. Bizda ko'pincha o'sha otasi yo onasi, siz aytgandek, yo tog'asi yo amakisi kech gapirgan, yoki yana bitta ibora bor, kuchini olsa yaxshi ketadi degan ibora bor. Viloyatlarda ayniqsa keng tarqalgan. Necha yosh, 3 yosh, nima gapirmaydi bu desa, hali kuchini olsin, suyagi sal qotsin. Bizda shunaqa o'zbeklarda ibora bor, suyagi qotsin, kuchini olsin, bu gapirib ketadi deydi. Ungacha biza 5 yoshgacha yo 3 yoshgacha bo'lgan davrda harakat qilsangiz davo muolajasi bo'ladi, chunki именно o'sha chakka qismdagi zona Broka, Wernicke markazlar hali незрел shakllanmagan bo'ladi. Nima davo muolajasi qilsangiz, shuncha davo samaradorli bo'ladi. Ayrimlar 12 yoshda ham olib keladi, sizga kelgandir. 15 yoshda ham olib keladi. Bizga shunaqa bolalarni olib kelgan. 20 yashar, 30 yashar bolalarni ham olib kelishgan. Juda ham kechikish hisoblanadi, kech murojaat hisoblanadi. Endi hozir aytyapsiz-u, haqiqatda bo'lganda shunaqa amaliyotda kech olib kelishadi. Biz endi tushuntirishlarni olib boramiz ota-onalarga. Baribir ba'zi ota-onalarimizda shunaqa tushuncha bor. O'zi gapirib ketadi deb kutishadi, bolani vaqtini o'tkazib qo'yishadi. Va shunaqa holatlar ham bo'lgan, 10 yosh, 9 yoshli bolalarda nutq chiqmagan holatlari ham bo'lgan. Masalan, necha yoshgacha rivojlantirish mumkin va necha yoshdan keyin shug'ullanilgan samarasi bo'lmaydi? Maktab yoshigacha maksimal darajada. Maktab yoshigacha nima harakat qilsangiz, davo samaradorligi yaxshi bo'ladi. Maktab yoshidan keyin o'zi kuzatgan hamdirsiz, maktabdan keyingi davrda davo samarasi, mana misol uchun maktabgacha bo'lgan davrda 50-60% davo samarasi bo'ladigan bo'lsa, maktabdan keyingisi уже davo samarasi tushib ketaveradi. 20%, 15% bo'lib tushib ketaveradi. Chunki ungacha уже nutq markazi o'sha shakllanib, boricha bor, defekt, o'sha chandiqlar yo nuqsonlar qolib ketadi. Oxirigacha rivojlanmasligi ham mumkin. Va shunaqa holatlar bo'ladi, ko'pincha aqli zaif bolalarimizda nutq oxirigacha rivojlanmay qoladi yoki umuman chiqmaydi. Shug'ullanamiz, shunaqa ota-onalarimiz bor, apparatlar ham olishgan, lecheniya ham qilishgan, medikamentoz bilan davolashlari ham bo'lgan va korreksion jarayonlarini ham olib borganmiz. Faqatgina tovush chiqqan, qanaqadir ovozli chiqarishni boshlagan, lekin nutq chiqmagan. Bu уже o'sha nutq markazini to'liq zararlanib, shakllanmay qolib ketadi. Bunda endi biza asosiy davo samarasida, masalan, biza markazda davolab beramiz. Agar bosh miyada organik buzilish bo'lgan taqdirdagina biza markaz, nutq markazi, o'sha gipokamp deydi, limbik sistema deydi, qadoqsimon tana deydi yo peshona bo'lagida qanaqadir EEG tekshiruv qilganda qaysi jarayonda qanaqa patologiya ketayotganini biz aniqlab, o'shanga qarshi davo qilamiz. Agar bizada hech qanaqa o'zgarish chiqmasdan EEGda ham yo agar yana MRT lozim bo'ladigan bo'lsa, MRT tekshiruvda ham agar MRT yo EEGda to'liq hech qanaqa patologiya aniqlanmaydigan bo'lsa, bunda ko'proq умственная отсталость, ya'ni F70 tashxisi, умственная o'sha aqli ruhiyatning chuqur qoloqligi hisoblanadi. Hozir mana gipokampga deb aytganingizga bitta onajonimiz shu savolni berishni iltimos qilgan edilar. Farzandlariga sklerozli gipokampga tashxisi qo'yilgan va sudurgi bilan birga kechadi bu holat. Hozir 5 yoshda aniqlangan bo'lsa, bola hozir 8,5 yoshda. Sudurgiga dorilarni ichishgan, hozirgi kunda sudurgi dorilarini to'xtatishgan vrach ko'rsatmasi bo'yicha. Va ona aytyaptilar, bolamda emotsional xulq-atvor kuchayib boryapti. Ya'ni qo'zg'alish, ma'lumotlarni olish, ko'p narsaga asabiylashish va tez yig'lash holatlari bo'lyapti. Bu tashxis bilan bog'liqmi? Qanaqa parvarish qilishim kerak bu yog'iga? Asoratlari bo'ladimi bu tashxisni? Buni birinchi o'rinda haqiqatdan ham skleroz gipokampa bormi yo'qmi uni aniqlash uchun MRT tavsiya qilinadi. 3 teslalik, ya'ni 3 tesla MRT qilinadi, 3 teslalik va epiprotokol bilan qilinadi. Bu височная epilepsiya deydi. Bu sekin rivojlanib boruvchi kasallik hisoblanadi. Ya'ni bu epilepsiyadan keyingi holat, ya'ni epileptический ensefalopatiya deyiladi bu narsa. Bu ko'proq haqiqatdan ham qizlarda uchraydi. Birinchi o'rinda xulqi, atvori, o'sha har tomonlama xotirasi yo pasayib ketadi. Buni birinchi o'rinda bularda ko'proq genetik fon bo'ladi. Qaysidir genni mutatsiya bo'lishi hisobiga bo'ladi. Albatta bunda iloji boricha o'sha tor mutaxassisga murojaat qilib, MRT yana qo'shimcha kerak bo'lsa yo elektroensefalogramma, ya'ni monitoring EEGlar chiqqan hozir, ночной 6-8 soatlik unaqa tekshiruvlar lozim bo'lsa, genetik полный экзом ген analiz va sekverizatsiya degan analiz bo'ladi, o'sha analizlar topshirish tavsiya qilinadi. Bu tashxisni davolasa bo'ladimi, yo'q qoladimi bu? Uni turiga qaraladi. Agar haqiqatdan ham o'sha tashxis aniqlanadigan bo'lsa, biroz murakkab hisoblanadi. Keyinchalik agar medikamentoz davo muolajasi yordam bermasa, albatta xirurgik muolaja o'tkaziladi, ya'ni o'sha qaysi o'sha ikki chekkada patologik o'choq, sklerozlashgan o'choqni xirurgik yo'l bilan olib tashlash tavsiya qilinadi. Endi bu oxirgi davo muolajasi hisoblanadi. Undan tashqari hozir juda boshqa davo usullari chiqqan, ya'ni gamma нож degan, ya'ni o'sha katta rentgen nurlari bilan o'sha patologik o'choqni kuydirib tashlash, gamma нож metodlari ham bor. Asosiy ko'rik nevropatologda bo'lishi kerakmi? Agar boshda haqiqatdan ham chuqur organik buzilish bo'lib, epileptik o'choq aniqlansa, ko'proq nevropatologga, endi birinchi, ikkinchi darajali. Agar uchinchi, to'rtinchi darajada bo'ladigan bo'lsa, bu ko'proq neyroxirurglar shug'ullanadi deb o'ylayman. Neyroxirurg. Bizada shunaqa судорожный bolalarimiz ko'pda, судорога dorilarni ichib yurishadi, ularni parvarishi va ota onalar nimalarga ahamiyat berishligi kerak? Baribir судорога ga ichiladigan dorilar bolalarni aqliy faoliyatlarini pasaytiradi. Yo'q, endi oldinlari masalan barbiturat gruppasiga kiruvchi dorilar bo'lgan. Bularni ichida fenobarbital yoki benzanal degan shunaqa dori nomlari bo'lgan. Ular ko'proq kumulyativ xususiyati bo'lgan, ya'ni o'sha jigarga yig'ilishi, organizmga yig'ilishi, jigarda toksik zaharlash xususiyatlari yo markaziy nerv sistemalarini faoliyatini, ishlash faoliyatini, когнитивный funksiya deydi, miya ishlash faoliyatini susaytirgan. Endi hozir kecha kunduzda bizada hozirgi dorilar, talvasa xurujiga qarshi dorilar ko'p ham miya faoliyatini o'zgartirmaydi, miya faoliyatini buzmaydi. Buni misol uchun uzoq muddat ichganda ham aqliy faoliyatga ko'pchilik, ko'pincha aqliy faoliyatni buzmaydi. Faqat profilaktika maqsadida o'sha jigarni faoliyatini yaxshilovchi, ichakni faoliyatini, oshqozon, ichakni faoliyatini yaxshilovchi ko'proq probiotik, biotiklar bilan yo jigarni gepatoprotektorlar bilan qo'shib berish kerak bo'ladi. Endi bundan tashqari men uni faqat bo'ldi 100% miyaga hech qanaqa zararli ta'siri yo'q deb ayta olmayman. Qanaqadir mало токсический действия si bo'ladi. Albatta судорога ga qarshi dori ichadigan bolalarga endi o'sha tor mutaxassis ko'rgandan keyin ularga miyani membranasini himoyalovchi preparatlar, ko'proq omega 3lar, aminokislota listillar, qo'shimcha biologik aktiv добавка lar deydi, BADlar tavsiya qilinadi. Bunaqa bolalarimizda xulq atvorda ham o'zgarishlar bo'ladimi? Emotsional holatlarida o'zini Masalan, boshqarishda. Qaysi kasalliklar? Судорога ga. Endi судорога deganda, судорога ni ham turi ko'pda. Febril talvasa xurujlari bor. Misol uchun ularda hech qanaqa xulqida buzilish bo'lmaydi. Epilepsiya kasalligi bo'ladigan bo'lsa, epilepsiya ham, bu ham katta mavzu hisoblanadi. Epileptik o'choqda joylashgan joyiga bog'liq bo'ladi. Masalan, peshona bo'lagida bo'ladigan bo'lsa, siz aytgandek psixik buzilishlar bo'ladi. Agar tepa bo'lagida yo chakka bo'lagida joylash, o'choqda joylashish joyiga bog'liq bo'ladi. И turiga bog'liq bo'ladi. Shunaqa epilepsiyalar bor, ularda hech qanaqa aqliy, ongi yoki psixikasida hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Va bolalarimizdagi xulq atvor buzilishi, isterikaga moyil bo'lishi, bu yosh fiziologiyasiga ham xos belgilar hisoblaniladi. Qaysi yoshgacha bu norma holat? Bilamiz, mana o'smirlik payti bu holat tabiiy, gormonlar o'zgarishi bilan bog'liq holat deymiz. Lekin asosan maktabgacha yoshdagi bolalarimizda juda ham ko'p uchraydi. Qanaqa holatlarda ota-onalar mutaxassisga ko'rsatishligi kerak va xavotirli bo'ladi? Isterika deydi, истерический nevroz, isterik holat deyiladi. Isterika ham uni turlari juda ko'p. Endi asosiysi neyrogen, nevrologik yoki psixogen turlarga bo'linadi. Asosiy yoshi, masalan, kelib chiqishi 6 oylikdan ham boshlanadi. 6 oylikdan ham boshlanadi. Endi mana siz ko'rgan bo'lsangiz, bu affektiv respirator paroksizm degan narsa bu. Bu ham isterika turiga kiradi. Ya'ni yig'lab ko'karib qotib qoladi, nafas ichiga tushib ketadi. Bu ham isterikani bitta turi. Unaqa bizga juda ko'p murojaat qiladi. Endi biz ham buni affektiv respirator paroksizm deymiz. Misol uchun ukol qilsangiz, o'sha yig'lab bola qotib qoladi. Yoki qo'lida narsa olib qo'ysa, aytganini qilmasa, yo qanaqadir kuchli болевой sindromida yig'lab ko'karib qotib qolish bo'ladi. Bu ham isterikani turi hisoblanadi. Lekin ularni prognozi oxiri yaxshi sifatli hisoblanadi. Bu yig'lab qotib qolishda hech qanaqa asorat bo'lmaydi. Ular keyinchalik aql ongi shakllangandan keyin 3 yosh 4 yoshdan keyin qoladi. Ularda ko'proq asosiy sabab o'sha gipoksik o'zgarishlar yoki nafas olish markazini yaxshi shakllanmasligi yoki qonda kalsiy bilan gemoglobinni tushib ketishi yoki peshona bo'lagida qo'zg'alish o'choqlari borligi sababli shunaqa yuzaga keladi. Bularda ko'pchilik ota-onalar adashtirib qo'yadi, sudorga deb o'ylashadi, sudorgani bitta turi deb o'ylashadi. Lekin bunda hech qanaqa sudorgani o'choqlari bo'lmaydi. Keyinchalik bola 3 yosh 4 yoshga chiqqandan keyin bu affektiv respirator paroksizm holati qoladi. Endi bundan tashqari isterika yana ikkinchi turi ko'proq autizm bo'lgan bolalarda uchraydi. Ya'ni xulqini o'zgarishi, sensor buzilishlar bilan kechuvchi turlar hisoblanadi. Bular ko'proq psixogen isterikalar hisoblanadi. Yoki katta balog'at yoshida o'smirlik davrida ham isterический nevroz deydi. Qanaqadir ularda gormonal buzilish hisobiga ham bo'ladi. Ko'pincha ularning turi ko'p. Bir xillari sudorga ko'rinishda kechadi, bir xillari havo yetishmasligi holatida kechadi, bir xillari qo'llari tortishib qoladi, oyog'im qo'lim ishlamay qoldi deyishadi. Yo bir xillari yotib qoladi, yo bir xillari kuchli boshi og'riydi. Bu isterik nevroz hisoblanadi. Bu ko'proq miyada hech qanaqa organik buzilish bo'lmaydi. Bu ko'proq stresslar, qanaqadir psixogen sabablar hisobiga yuzaga keladi. Buni ko'proq nevropatolog emas, ko'proq bolalar psixologi, psixiatrlar davolaydi. Normada o'sayotgan bolalarda-chi? Normalogik holat necha yoshgacha norma isterika qilish bolalarimiz uchun? Yo bu tarbiya oqibatida bo'ladi? Yo'q, buni isterikani o'sha turiga qarab ketilaveradi. Misol uchun isterik nevroz kattalarda ham uchraydi. Bu yoshga ahamiyati yo'q. Har bir yoshda har xil ko'rinishda kechadi isterik nevroz. Masalan, aytamiz-ku, 3 yoshda o'tish krizisi bo'ladi, yosh davriga mos bolalarda. Va shu 3 yoshli bolalarimizda ko'pincha injiqliklar kuchayib boradi. 3 yoshda, 7 yoshda, shu qanchalik haqiqatga yaqin? Yo'q, bu narsa bu ko'proq oilaviy muhit bilan bog'liq hisoblanadigan narsa hisoblanadi. Oilaviy muhit. Agar unda haqiqatdan ham isterik holat kuchayib boraptimi, demak uni tor mutaxassis bu boshqa qanaqadir asosiy kasallikni belgisi deb hisoblash kerak hisob bo'ladi deb o'ylayman. Qanaqadir bolada psixik o'zgarish bo'layotganligi to'g'risida bu dalolat beradi deb o'ylayman. Injiqliklar ham shunga kiradi, bolada. Yo'q, endi agar injiqlik bo'ladigan bo'lsa, injiqlik ko'proq oilaviy muhitda o'ta erkalanib ketishi, o'ta taltayib ketishi, yoki misol uchun telefonni ko'rabdi bola 3-4 soat, 5 soatdan keyin rezko olib qo'ysa, ota-ona olib qo'yapti telefon yo televizorda cheklab qo'yapti. Unda ham bolada isterik ko'rinishdagi simptomlar bo'ladi. Ko'pincha baribir kattalarning o'zi sababchi bo'lib qolamiz. Birinchi o'rinda ota-onalar, muhit, oilaviy muhit eng katta sabab bo'ladi deb o'ylayman. Va hozirgi kunda bolalarimizda ovqatlanish bilan bo'lgan muammo juda ham ko'payib boryapti. Endi kattalarimiz ongli ravishda o'zini kontrol qila olishadi, lekin bolalarimizda bu narsa sal qiyinroq bo'lyapti. Bir xil ovqatga o'rganish yoki ovqatlarni tanlab yeyish yoki bir xil bolalarimizda bor go'sht mahsulotlarini umuman yeyishmaydi. Hozirgi kelayotgan asosan shikoyatlar har bitta 5 ta boladan 3 tasida ota-ona ovqat bilan bo'lgan muammoni aytishyapti. Bu ham patologiya hisoblanadi. Bu ham ovqat tanlab yeyish ham sensor buzilishni bitta turi hisoblanadi. Chunki bu qanaqadir поведенческое нарушение deyiladi. Ya'ni o'sha tarbiyani, ovqatlanish madaniyatini buzilishi hisoblanadi. Bu ikkiga bo'linadi. Normal holatda ham ovqat tanlab yeyish bor, patologik holatda ham ovqat tanlab yeyish hisoblanadi. Masalan, bizada ko'proq autizm bo'lgan bolalarda kuchli tanlash xususiyati bo'ladi. Sog'lom bolalarda oilaviy muhitdagi jarayondan kelib chiqib ovqat tanlab yeyish bo'ladi. Mana o'zimizda normada sog'lom bola, uyda onasi, otasi nima ovqat pishsa hamma ovqat bor, lekin ular ko'proq ovqat zakaz qilib kelib yeydi. Hozirgi bolalarni, sog'lom bolalarni ham ko'pincha meva yemaydi. Meva yeyish nimasi yo'q, chunki o'sha markazni o'sha bitta narsaga yo'naltirgan, o'sha markaz faqat o'sha tanlab yeyish nimasi dasturini ishlab chiqqan. Autizmda bu haqiqatan ham patologik jarayon hisobiga ovqat tanlab yeyish hisoblanadi. Normal holatdagi bolalarimizda-chi sabab nima? O'zimiz o'rgatib qo'yyapmizmi shunaqa holatga? Ota-onalarning o'zi sababchi bo'lyaptimi? Shu normal holatnikini o'zim bolalarimda ham bo'ladi, sababini topmadim. Endi biz nutritsiolog bilan gaplashganimda nutritsiolog aytdilarki, bolaga mana ta'mi kuchli narsalarni ko'p beramiz-ku, roltillar, masalan, sok mahsulotlari va tilimizdagi retseptorlar ta'mi kuchli mahsulotlarga o'rganib qoladi va u bolalarimizda keyin ovqatlanish holati buziladi. Ta'mi kuchli narsani xohlayveradi. Ovqatda ta'm endi baribir nimada pripravalar kamroq bo'ladi-ku. Shuning uchun ham shu holat yuz beradi deb aytgan edilar. O'shanga qaysi mutaxassisga o'zi ko'rsatish kerak bunaqa bolalarimizni? Uni ko'proq nutritsiologga ko'rsatiladi. Endi u bizani patologiya hisoblanmaydi. Nutritsiolog yoki gastroenterolog mutaxassislari bilan qilish kerak. Shunday, ular nutritsiolog va gastroenterolog ko'radi. Hozirgi kunda neyrovоспаление degan tushuncha ketyapti. Bu qanaqa holat? Nevropatologlarning tashxisimi? Bu o'zi tashxismi yoki holatmi? Ko'p eshityapmiz-da oxirgi kunlarda. Neyrovоспаление deydi, o'sha neyroyallig'lanish deyiladi bu narsa. Bu mana shu yaqin bir yil ichida ommalashgan metod hisoblanadi. Ya'ni unda qonda S100 belok deydi, S100 belok oqsili, S100 oqsili, NCA degan narsa bo'ladi и Epshteyn Barr degan virus bo'ladi. Forma M G deydi. O'sha analizlar qilinadi. Ko'pincha bu analiz hali to'liq isbotlangan meditsinada to'liq o'zini nimasini topgani yo'q. Lekin bu qanaqadir bir o'sha miya ishlash faoliyatiga bir qanaqadir tormozlanish jarayoni to'xtalishiga sabab bo'luvchi omil hisoblanadi deyiladi. Hali bu haqida to'liq ma'lumot yo isbotlangan meditsinada mana shu нейровоспаление dan miya ishlash faoliyati to'xtab qoladi degan hali tushuncha yo'q. Bu endi yangi kirib kelgan narsa. Endi biza ham u narsalarga agar titriga qaraladida 2-3 barobar bo'ladigan bo'lsa yo qanaqadir bolada o'sha simptomlari bo'ladigan bo'lsa, biz ham нейровоспаление tekshiruviga buyuramiz. Agar qanaqadir o'sha qaysi analizni yomon yaxshi chiqishiga qarab biz ham o'sha davo muolajasini yozib beramiz. Lekin bu to'liq shunga asoslanadi, mana shu нейровоспаление hisobiga bolada задержка ketyapti deb aytishga ilmiy isbotlangan dalil yo'q. O'z alomatlari qanaqa bo'ladi? Нейровоспаление ko'pincha mana misol uchun nevropatolog yo siz shug'ullanganingizda davo muolajasi samarasi kamroq bo'ladi. И bular tez tez shamollaydi. Ko'pincha tana haroratining tez tez chiqishi, burun oqishi, yo'talish yoki ich ketish yo ishtahani buzilishi yo lanjlik yo bo'shashish holatlari bo'lgandagina нейровоспаление ga tavsiya qilinadi. Lekin bunda o'sha положительный ijobiy chiqadi. Yana bitta mani hayotiy tajribamni, любой shamollagan sog'lom bolalardan ham agar нейровоспаление ga analiz olsangiz, ularda ham положительный chiqadi. Да. Endi shu uchun buni faqat mana shu нейровоспаление ga sabab bo'ldi, bolada shuni hisobiga o'zgarmayapti deyish bu nohaqlik, noto'g'ri deb o'ylayman, noto'g'ri tushuncha deb o'ylayman. Va lor kasalliklari ko'pincha ota onalarimiz befarq qarashadi. Nutq kechikayotgan bolalarimizda ko'p holatlar tekshirganimizda mayqalik yuz beradi, ya'ni adenoidlarni bo'lishi yoki o'sha otit kasalliklari, quloq kasalliklari, quloqni ichki quloqni shamollash kasalliklari nutq rivojlanishiga qanchalik ta'sir ko'rsatadi? Ayniqsa shu adenoidlarimizga ko'pincha befarq bo'lishadi ota onalarimiz. Endi lor kasalligi patologiyasi eshitishga, nutqqa juda ta'siri katta. Sababi adenoidda agar birinchi, ikkinchi darajalari bo'ladigan bo'lsa, bu hech qanaqa nutqni buzilishiga olib kelmaydi. Agarki uchinchi, to'rtinchi darajalari bo'lsa yoki vegetatsiya deydi, ya'ni o'sha Yevstaxiyev nayini qisib qo'yishlari, bular albatta nutq kechikishiga olib keladi. Endi o'rta quloqda shamollashi yoki o'sha o'rta quloqda suv yig'ilishi yoki mastoidit degan kasalliklar bo'ladi, lor kasalliklari. Ularda albatta mastoidit kasal yo suv yig'ilishda bolada eshitish pasayib ketadi. Endi siz bilasizki, tabiiyki eshitish pasaygandan keyin o'sha tashqi muhitdan tovush qabul qilmagan bolalarda nutq markazi umuman shakllanmaydi, nutq kechikishi bo'ladi. Bu juda yam katta muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Yoki o'sha lor patologiyalardan eng dolzarb muammolardan biri тугоухость deydi, neyrosensor karlik degan patologiya bo'ladi. Masalan, uchinchi, to'rtinchi darajalarini biza bilib sezishimiz mumkin. Chaqirsa qaramayapti desa, o'sha ota onani so'zidan birinchi, ikkinchi darajalarini Ko'p mutaxassislarimiz o'tkazib yuboradi. Birinchi, ikkinchi daraja eshitish pastligi ham o'sha yoki 3-4 daraja eshitish pastliklari ham nutqda umuman shakllanmasligiga birinchi eng katta omil hisoblanadi. O'shaning uchun hozir audiometriya tekshiruvlari eshitishim bo'yicha роддом ni o'zida qilinayotgan ekan hozir bolalarda. U oldindan bor. Mana chaqaloq tug'ilgandan audiogramma qildiriladi. Eshitish past, eshitish norma deb beriladi. Bu o'sha tug'ma karlik bor yo'qligini aniqlab beradi. O'sha skrining tekshiruv qilib audiogramma qiladida. Bola eshityapti, norma, eshitish norma, hech qanaqa patologiya. Lekin yana bitta tomoni bordi. Bola ikkilamchi eshitish pastligi ham ko'p shakllanadi. Ya'ni kuchli ta'sir etuvchi antibiotiklar bor. Endi oldinlari gentamitsin degan dorilar ishlatilgan. Bilasizmi? Bular ototoksik ta'sir qilgan. Ya'ni to'liq karlikka olib kelgan 4-darajaga. Ko'pincha man tug'ilganda tekshiruvdim, eshitishi norma edi deydi. Lekin biz audiogramma tekshiruv qilganimizda ular 4-daraja karlik kelib chiqadi. Kuchli antibiotiklar, merkatsin, amikatsin degan antibiotiklar bor. Ular to'liq ototoksik ta'sirga ega bo'ladi. Eshitish bu ikkilamchi orttirilgan karlik hisoblanadi. Bundan tashqari qo'shimcha yana boshqa kasalliklar bor. Ular lorlarda, surdollarda bor. Keyinchalik 2 yosh, 3 yoshda shakllanadigan qanaqadir genetik karliklar bo'lishi mumkin. Sindrom Alporta deydi. Bunda ham nasliy eshitish pastligi bo'lishi mumkin. Yoki kuchli virusli infeksiyalar hisobiga yoki qanaqadir adenoviruslar, neyroviruslar hisobiga ham o'sha eshitish nervlari zararlanadi. O'shandan keyin ikkilamchi orttirilgan eshitish pastligi yuzaga keladi. Bunda ham nutqda kechikishi to'liq o'sha faqat eshitish bilan bog'liq muammo hisoblanadi. Orttirilgan. Albatta orttirilgan hisoblanadi. Va gidrotsefaliya, mikrotsefaliya tashxisli bolalarimiz bor. Ularning ham o'zini darajalari bor. Rivojlantirish xususiyatlari qanchalik prognozgacha ko'tariladi bunaqa bolalarimizda? Ular to'liq nima deydi, sog'lom bolalar kabi o'qish, yozishni o'rganib ketishadimi? Yoki ba'zi asoratlari qoladimi? Endi mana kelib mikrotsefaliya haqida gapiradigan bo'lsak, mikrosefaliyaning ham darajalari bor. Yengil, o'rta, og'ir darajalarga bo'linadi. Birinchi yengil darajalari bu mikrosefalniy sindrom deyiladi. Ikkinchi, uchinchi darajalari уже mikrosefaliya kasalligi hisoblanadi. Agar birinchi darajali mikrosefaliya bo'ladigan bo'lsa, ularni menda ko'p shunaqa praktikamda bo'lgan, o'sha sog'lom bolalar qatoriga qo'shilgan birinchidan. Ikkinchi, uchinchi darajalari endi ular turiga qarab aniqlanadi. U boshi razmeri necha santimetr, qancha sog'lom bola bilan разница qilyapti, miyani ichida qanaqa jarayon ketyapti, uni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Mikrosefaliyani o'zi qo'shilib kelmaydi hech qachon. Ko'pincha DCP bilan qo'shilib kelishi mumkin. Yoki shunaqa genetik kasalliklar bor, masalan, oddiy Downni oladigan bo'lsak, yoki sindrom Retta degan kasallikni oladigan bo'lsak, ular ham mikrosefaliya bilan qo'shilib keladi. Mikrosefaliya kasalligi yo mikrosefaliya holati miyada buzilish bilan, psixik buzilish bilan kechuvchi turi bor, mikrosefaliya bor, organik buzilishsiz miyada hech qanaqa zararlanish bo'lmasligi mumkin. Ular yaxshi sifatli mikrosefaliya, ya'ni torpid infantil turlari bo'ladigan bo'ladi. Endi yana ikkinchi tarafi mikrosefaliya ikkita turga bo'linadi. Eng katta tug'ma mikrosefaliya. Tug'ma mikrosefaliya degani ona qornida o'sha mikrosefaliya kasalliklarini aniqlagan bo'ladi. U uni davo muolajasi biroz qiyinroq bo'ladi. Ikkinchisi orttirilgan mikrosefaliya. Mikrosefaliya 1 yoshgacha masalan sog'lom bo'ldida, qanaqadir kuchli issig'i chiqib sudorga berdi, bola reanimatsiyaga tushdi, yo qanaqadir qon quyilish bo'ldi, insult o'tkazdi, yo travma oldi, yo qanaqadir miyada yallig'lanish o'tkazdi, o'shandan keyin bosh miya o'smay qoldi. Farqi, tafovuti o'sha holatiga kelib chiqishiga qarab davo muolajasi yo keyinchalik qanaqa effekt bo'ladi, o'shanga qarab ajratiladi. Yengil turlarda yetib olishadi. Yengil turlariga albatta yetib oladi. Mana misol MRT tekshiruv, EEG tekshiruv qilganimizda EEGda yengil diffuz o'zgarishlar chiqadi. Agar og'ir turlari bo'ladigan bo'lsa, EEGda qo'pol bioelektrik buzilishlar bilan chiqadi. Ularni davo samarasi biroz qiyinroq hisoblanadi. Xuddi shunaqa gidrosefaliyaga keladigan bo'lsa, tug'ma va orttirilgan hisoblanadi. Tug'masini albatta agar turi bo'linadi, rivojlanib boruvchi yo stabil turi. Shunaqa gidrosefaliyalar bor, o'sha razmerda turaveradi. Lekin o'sha ona qornida suv bo'lgan bolada tug'ilgandan keyin o'sha razmerda turibdi, suv ko'paymayapti. Bu o'sha qanaqadir bosh miyadagi tug'ma nuqsonning holatiga bog'liq bo'ladi. Endi ko'pincha asosiy kelib chiqish sababi tug'ma gidrosefaliyaning kelib chiqish sababi o'sha miyadagi bosh miya tug'ma nuqsonlari yoki uni suyuqlik almashinadigan o'sha suyuqlik yo'llari bo'ladi. Ya'ni Lushko, Mazandi, Manro degan suyuqlik chiqib chiqadigan yo'llar bo'ladi. O'shalarni tug'ma stenozi hisobiga yoki boshqa bosh miya kasalliklarini hisobiga yuzaga kelishi mumkin bo'ladi. Orttirilgani xuddi man sizga aytganimdek, travma olishi mumkin bo'ladi. Kuchli travma olib qon qo'yilsa ham o'sha suyuqlik chiqib ketadigan yo'lda qon qotib tromb bo'lib qolishi hisobiga kelib chiqadi. Gidrosefaliya ham xuddi yengil, o'rta, og'ir darajalarga bo'linadi. Bu UZI tekshiruvlarda ham ma'lum bo'ladimi? Necha haftalikdan keyin UZI Bu tekshiruv? ona qornida o'sha embrionacha shakllangandan keyingina homiladorlikni 4 oylik, 5 oyligida gidrosefaliya tashxisi qo'yiladi. O'sha homiladorlik davrida Skrining markazida bilinadi. bizda juda ham yaxshi mukammallashgan, juda erta tashxisot aniqlaniladi, ona qornida aytiladi. Avvalambor rahmat. O'zimga kerakli juda ham ko'p ma'lumotlarni oldim. O'zimni qiziqtirayotgan savollarimni ham berdim. Rahmat aytaman sizga. Bugungi suhbatimizni tugatamiz va agar sizlarda yana shunaqa qiziqarli savollar bo'lsa, savollaringizni kutib qolamiz. Rahmat sizga. Rahmat sizga.